Assalomu alaykum deb boshlaymiz. Bugungi obzorimizda Toshkent Sergeli bozoridan. O'rtoqlar, o'tgan bozorda mana shu mashinani obzordan o'tkazib yuborgandim. Chunki ham joyim qolmagandi, videomiz juda ham katta bo'lib ketgandi. Nissan CJ 2008-yil 1.6 lik atmosferik motor. Holati ideal holati. Kuzovda ham, texnik sostanasi ham. Rasxodini aytib o'taman. Rasxodi shahar tipida 7 litr, trassada 5 litr. Orqa tomondan ko'rinishi. Buni Rossiyada yurgan aka-uka birodarlarimiz ko'p yaxshi tanishadi. Bu avtomobil Rossiya ko'chalarida juda ham ko'p. Mo'g'anda bu yevropeyskiy tipdagi hatchback, lekin salonlari ichi kattagina, anchagina shinamgina avtomobil. Garchan haydamagan bo'lsam-da, bu mashinani juda ham yaxshi taniyman. Bu Rossiya bozorida juda ham ko'p bu. Mana oldini qaranglar, sedanasini. Mana so'rayotgan narxlari 9000 dollar ekan. Telefon raqamlarini qoldiraman. Telefon qilib kelishib olishlaring mumkin. Hozir juda ham keng. Lekin diskalarni zo'rin taqib olgan ekanlar. Agar bagaj ochilsa, hozir bagajini ko'ramiz. Shu holatda bagaj yaxshimi yo'qmi? Shu gabaritga, shu turishida hatchback bo'lishiga qaramasdan nimasiga nima katibo bagajniki o'ziga yarasha. Bitta qo'lni olayapman. Motor ishlashini qaranglar, eshitilmaydi motor ishlashi. Itirishiga e'tibor beringlar, mana holatiga mashina u ko'zimni qaralgan mashina. Olasizlar, prosta minasizlar. O'rtoqlar, bitta obzorimni aytgandim, BMW E60 mana qoshdagi. Mana mana shu ustidagi kuz mana farini ustidagisi qosh deb aytiladi. Polnitsi M paketda, full pozitsion 3 litrli motor. Beriladigan narxi 20 000 dollar. Yili 2008-yil. Mashinaning holati minaman degan joyida. E'tibor beringlar, lipiskalari bor. Bu demak sportivniy rejimda yuradi polnitsi. I holatini e'tibor beringlar, qanaqa mashina. Buni tushunganlar biladi, qanaqa avtomobil ekanligini. Daha shtorkalargacha bor ekan mana bu yerda mana. Bu hozirgi o'sha paytdagi yillar avtomobillarga juda ham redki holat. Luklari bor. Mashina udar. Ola yog'och, bular nima emas, imitatsiya emas, bular hammasi yog'och. Ko'rishlaring mumkin. Pomisijenlari bor, hammasi elektrichki. BMW xos salon. Lekin mana shu BMW menga yoqadi, juda ham. Xarizmatik mashina. Ruschalab aytganda shu ana brutalni deydimi, nima deydi? Shunaqa. Telefon raqamlariga aloqaga chiqib kelishib olishlaring mumkin. BMW motorini so'ragandilaring, obzorda mana aka, BMW motori mana shu. Mana Stinger'da ko'rsatganimda aytgandim, uni BMW'da mana opornik emas, stoykalar bo'ladi, shu bu kuzovni ushlab turish uchun. Bu именно shu BMW'da ko'proq, sababi sportiv avtomobil, har qalay bu bokum yuradigan avtomobil drift uchun. Toshkentimiz bozorida redki uchraydigan, kamroq bo'lsa ham chiqib turadigan Lexus IS 2007-yil 3 litrlik motor. Mashinaning rangi ham, holati ham juda ham chiroyli.
En ko'p menga yoqadigan Lexuslardan biri mana shu Lexus IS bo'ladi. Bu bo'lish sportivni o'rta hajmdagi Lexus sedan avtomobil. Mashinaning holati juda ham zo'r. Tirichilik emas, o'zlari egalari sotishyapti mashinani. Dvayno buxlablariga nima deysizlar mashinani? Без ключевой доступ на работу, а? Салон хлинген, лекен хлинген, мы сами жюрем чуралы хлинген, это мой берег, да? Вообще удар. Акопринт дарья мухшат поищет, законник. И торпедка ларген чуралы что-то берег, да? Еще андыш. Lexus bu nimani Toyota'nın premium class avtomobili hisoblanadi. Mana aytganman, Lexus bu o'rta hajmdagi sedan, shuning uchun buni orqasida ko'p joy bo'lmaydi. Buni olganda bu C-klassga kiradi. Mana BMW 3 Mercedes C-klass shular bilan bir xil konkurentdagi avtomobil. Hozir kommentariyada Kia Sorento so'ragandilaring, mana bu mashinaning turishiga qaranglar. Bu oddiy emas. Only full. Salonni ko'rsataman, просто mazza qilib olasizlar. Narxi 40 000 dollar. Nima uchun 40 000 dollar? Hozir o'zingizdan ko'rasizlar. 3.5 litrlik motor. Only full. Ichini qaranglar. Nima deyapti? Salon. Sidenlarni ham o'xshatib olgan ekan, turishini qaranglar mashinani. Машина не чья, ах, ты музыка просто машина не чья. Полностью дерево сиденья на электронной. Машина полностью шум как линген, керамика как линген, устрары. А не, я не машина. Алло, меня манди ген ларге. 40 000 доллар на квартале. Ен кизги Kia Sorento на бринч марта мана сиденья наклон не корема, наклон на не жуем яше. Бу нима деген, сабабы узак сафарда ёк узак вакт машина да отурган пайзда чарчамайсиз. Judayam zo'r ad tushi. Mana rangiga lekin mazza qildim lekin. Salonni qarang, buni patologiyani qop qora ekan. Pastagandan qo'ygan joylarni qarang. Lekin qaysi atelier qilgan bilmadim, lekin bosh chiroyli qilgan ekan. Bose akustik sistema turibdi bu yerda. Jaydari qilib aytganda qora bayiq deydimi? Shunaqa ekanda disklari ham qop qora ekan mashinani. Hozir kruk olamiz mashinani. Chiroq ko'rishlaring uchun. Yoshlardan o'rta yosh va yosh kattalarga ham to'g'ri keladigan avtomobillardan biri. Салон ko'ramiz. Без ключевой доступ. Eshiklari og'ir. Sabab shunga qilingan mashina. Rulli ham vaqt chiroyli ekan mashinani. O'rtoqlar, sizlar uchun yana bitta Mazda Zumzum 6.2008 yil 2.4 motor. O'tgan safargi videoda kimdir aytgan ekan, Mazda 6000 ga ham bo'lmaydigan avtomobil degan yozilgan ekan, lekin bilmadim. Balkim siz mashinani o'rgan olgan bo'lishingiz mumkin, lekin bu mashinalar juda ham zo'r avtomobil. Bu haqida xarakteristika ma'lumotlar juda ham ko'p. Rossiya bozorida lekin ko'p sotilgan, lekin bu variantida sotilishi kam. Sababi mashina juda ham nadjorni avtomobil, motor tomonidan ham, xadavo sistemasidan ham. Bu qiladigan reklamalarim bu hammasi tekinga. Mashinani yaxshi o'zim bilganim uchun aytaman. Qanaqa xarakteristika nimani? Dvaynoy vyxlib. Dvaynoy vyxlib bu hammasi original. Bu просто turbo emas, mana ko'rishlaring mumkin, ishlab turibdi. Menga yoqadigan rangidan ekan, juda ham chiroyli. Mashina Toshkentda yurgan avtomobil. Salonini ham ko'ramiz. Salonlari qora.
Ko'rinib turibdi, mashinaga mehr berilgan. Tablosi klassikki. Nadyorni spidometr 260. Bular juda ko'p kaprizli injiq mashina emas. Agar rus tilini yaxshi bilsalaring, o'zbek tilida informatsiya bo'lmasa-da, lekin rus tilida bu avtomobil haqida informatsiya juda ham ko'p. Oldi diskasi va orqa diskasi farq qilar ekan. Narxi 11400 dollar. Egasi bilan kelib turib, mashina ustida gaplashib olishlaringiz mumkin. Cobalt, Gentra, shunga o'xshagan avtomobillardan namnoga aqlliroq avtomobilda bu. Juda ham zo'r. Rangini qaranglar. Iltimos, Inamarka bilan boshqa avtomobil sirayat qilmanglar, men ham sirayat qilayotganim yo'q. Men prosta qaysi pulga o'zimizda sotiladigan shu 11000, 12000, 15000 dollarga sotiladigan markalarni ko'rsataman. Agar sizlar uchun shu o'sha Cobalt yoki Gentra legenda bo'lsa, hech kimga qarshilik qilmaydi. Men o'zimni chista fikrimni aytaman. Kimlardir qo'shilishi mumkin, kimlardir qo'shilmasligi mumkin. Mashina atak vobshe chiroyli, turishlari ham, zazorlari ham hammasi bir xil. Zo'r. Bu mashinani ichidan tushgan paytingizda ko'rgan fanatlar bildi nima mashina ekanligini, nima mashina ichidan tushganimni. Mercedes har qalay qalbga yaqinmiz-da bizlar. Mercedes 212 kuzov. Bu lekin restyling emas. Mana bu nimalari, kaput, far, oblisovka hammasi bu restyling qilingan. Eng qizig'i buni tagiga turgan motori 5-5lik motor. Juda ham zver motor turibdi. Mashinani har doim aytasizlar-ku, eski mashina. Mana yili yangi 2010-yil restyling qilingan. Turishini qaranglar. Bu mashinaning egasi 1 yil davomida haydatgan ekanlar, o'zlari Dubaydan zakaz berib olib kelganlar. Daj mana orqa farlari ham restyling qilingan. Mana 5-5. Mana meni ozoq oladigan operatorim biz to'satdan uchrashib qoldik. Oldin anchadan beri tanishmiz. Fikringiz qanday? Men o'zi Ya, to'g'ri, ha. Bu mashina holati juda ham ideal holatda, gap bo'lmoqda. Zo'r holat, ha? Ko'rinishi zo'r. Chiroyli mashina, ha? Lekin hozir bu ukamiz BMW fanatlar, lekin haqiqatan ham aytganlarida nima dedi? Haqiqiy yaxshi mashinani tanib olish bu yaxshiroqda. Mana AMG adashmasam bu ham falsh ekan o'rtoqlar. Buni turbasi pastga qaytaring. Menga Mercedes yoqmaydi. BMW bu original. Sport ketadi. BMW'da falslar bor. Chunki falsh qilinadi i turbo soundlari orqaga qaytgan bo'ladi. O'rtoqlar, aldamayman. Turbo bitta, mana bu falsh vixlib qilingan. No, bu haqiqatan ham vizualni chiroyli ko'rinish uchun. Eshiklar osilib qolmagan, sastaynasi zo'r. Issiq bo'lsa ham mashinani salonga o'tiramiz, bismillah deb. Lepiskalari bor, bu haqiqatan ham bu ham qora ekan. Birinchi marta ko'ryapman lekin shu narsasini. Obichna ko'pincha nimalarda serebristi bo'ladi, xrom bo'ladi. Bu qora qilingan ekan. Luklari bor. Panorama emas, bu luk bu. Bu Mercedes o'ziga xos anaqa cho'rni tikanovi deydiku, qora material, bu alkantara emas, prosto qora. Holati ideal lekin mana operator o'zi ko'radi, mana pamet sidenlari bor. Muzikasi Harman Kardon. Akustikaga qiziqadigan odamlar bo'lsa biladi qanaqa akustik ekanini. Harman Kardon zo'r akustika, zo'r. Demak, muzikani mashinada o'tirgan vaqtda muzikani mazza qilib, qo'pol qilib aytganda, endi ruschalab aytsam qo'pol emas, kayf qilib ketasan. Salon ham ideal lekin, ha? Ha, chiroyli salon. Puliga arziydigan avtomobil. Endi kimlardir, kimlar uchundir bu avtomobillar qimmat bo'lishi mumkin? Kim so'rashyapti? 33 mingdan narxi? 32 ming. 32 ming dollar. O'ylayman 5-5 motor uchun bu normal. Umuman o'zi avtomobilni
pray qiladiganlar, motori qancha turadi, mana bu farlari, kapotlari qancha turadi. Sizlarga bitta sekret aytib ketaman, o'rtoqlar. Men bilganim, Gentra'ni original kapoti $700 ekan. Mana bu kapot Dubaydan kelgan, past zakaz. Kirib kelishi bilan O'zbekistonga $700 tushgan. Qaysi avtomobil legenda sher? Mercedes'da $700 kapot olgan yaxshimi yo? Gentra'larga kapot olgan yaxshi. Bu Mercedes qayerda? U yer bilan osmon. Har doim sport qilaman, sport davom etadi. Sizlar aytayotgan legendalar legendamiz, mana bular haqiqiy legendamiz. Mercedes yillar davomida o'zini har tomonlama o'zini nimasini kuchini ham, komfortini ham takozot qilgan. Diskasi chiroylimi? Diskasi o'zi umuman olganda mana vizualni mashinaga e'tibor bersak o'xshatib qilgan. Kuzov o'zi ochiq rang, diskalari qora, mana bu liniyalarni ham yeb qo'yibdi mana bular. Agar bu hozir kuzov rangida bo'lgan dedim, uncha o'xshamas. Diska originalmi? Zakaz Dubay. Nech pul turadi diskasi? 2000. Ha? 2000. Diskasining o'zi 1200 o'rtoqlar. Bu o'tgan bozor chiqmagan, bu birinchi bozor chiqadi bu avtomobil, ko'rdim. Shu imminda shu mashinani syomka qilish uchun aylanib, soatlab aylanib yurdik, shu imminda shu plashetkaga olib chiqib, sizlarga ko'rsatish uchun. Kapotini ham ko'rsatamiz endi motorni. Shubi yolg'onchi bo'lib qolmaylik, shu haqiqatdan ham 5-5 motor turganini ko'rsatamiz mashinani. Eshiklar yopilishi va shu soatdi. V8 atmosferni dvijok. Lekin Mercedes'da ko'p ko'rganman, lekin bunday barxitni, nimasi patrubkalarini birinchi marta ko'raman. Mana barxitni patrubka bu pat zakazim bu ham. Mercedes'da birinchi marta ko'raman shuni. Zo'r. Chashkalarning turishini holatiga e'tibor beringlar, chashkalarga. No, mashina restyling qilingan bo'lsa ham, savrat qilingani nimasi zo'r, zazorlari ham zo'r tushgan, oblisovkalari ham yaxshi tushgan, zaklovkalari ham zo'r bo'lib qoldi mana. Bularda rasxod qanaqa bo'ladi? Bularda rasxodmi? 15-18 litr, ha? Endi Mercedes'da tick down bor, Mercedes'da ham BMW'da ham tick down bor. Ikkita pedal bosgan paytingizda komfort mijizda, ikkinchi marta bosgan paytingizda benzinni ichadi, lekin u shunga qarasa mushnisi yetib beradi sizga. O'zi bunda olganda katta dvijoklar nima uchun kerak? Men Rossiyaning trassalarida yurganda 1.8 2lik motor bilan yurgan paytimda oldimdan Mercedes'lar kompressor o'tib ketgan paytda og'zim ochilib qolardi. Nima uchun kerak deb o'ylardim-da. Bitta misol, oldinda 4 ta 5 ta mashina siz abgunga chiqqan paytingizda kompressor yoki mushni dvijoklar sizga abgunga chiqib manevr bajarishga bezapasizga kerak bo'ladi. Faqat tezlik uchun emas. Bu manevr uchun kerak bo'ladi, bezapasiz uchun. Odamlar o'yladi, faqat 5.5 yoki 5 litrli motor o'tirib, faqat bosish uchun emas. Bu manevrga umuman sizni mashinani har tarafga olib qo'yishingizga qulay. Pedalni bosgan paytingizda javob beradi. Shunga qarasa, karman ko'tarsa benzinni sop haydaverasiz. Lekin bu bizlarda benzinlarimizga bo'lmaydi. Har doim umuman oxirgi yillarda aytaman, bizlarda umuman inomarkada qaysi inomarka haydashimizdan qat'iy nazar, hozir umuman olganda propan eng zo'r yoqilg'i. Benzindan ham eng zo'r. Oktani ham kuchli, i mashinani to'liq potensialni ko'rsatib beradi. Bizlarda benzinlarda любой inomarkani bo'lsin, potensialni ko'rsatib bera olmaydi. Sababi oktan past, musor, benzin asoslari ko'yadi, filtrlar to'lib qoladi. Shuning uchun qo'rqmasdan propanni bosishlari mumkin. Shundan keyin lekin propanni reklama qilgandan keyin propan ko'tarib ketmasa yaxshi edi. Bagajini ochmaydi, ya bagajini ham bir ko'raylikchi. Bagaj ukojin ekan degan rosti. Mana. Har doim aytaman, oppoq futbolkalar yechib qo'ysangiz bo'lar ekan buni ichiga. Turishini qarang. Zo'ri. Hamma joy original o'ziniki. Eng qizig'i saqlangani yaxshi saqlangan. Chiroyli saqlangan, zo'r. Gapim chala qolib ketdi.
operator bilan hozir bizamiz связаны ishlayapmiz. O'ylaymanki, hozir mana shu mashinani imna shu ukam bilan obzor qilamiz, syomka qilamiz. Qanchalik chiroyli noto'g'riligini aytinglar. Agar yoqsa, like, kommentariy bosinglar. Bu operatorimizni keyingi har obzorlarimizni olib chiqamiz, xudo xolasa. O'zlari ham qiziqyaptilar shu narsaga. Baho beringlar. I operatorning ishiga ham, i mashinaga ham baho berib, like, podpiska, Mercedes yaxshi ko'r deganlar yuboramiz. Maksimalni faqat like bilan o'tib qolmanglar. Yuboringlar. Bizlarda hali nimada kanalimizda faqat inomarkalar chiqadi. Boshqa mashinaga joyi yo'q. Ha. Kommentariya so'ragansizlar, dostoyni Malibu 1 bo'lsin degan ekansizlar. Dostoy Malibu 1lar topish uchun ko'proq yurishimiz kerak. Bozorda ko'rgan ko'p Malibularning egalari mashinani quflab nomerdan tashlab ketgan. Undan bizlarga qiziq yo'qdi, chunki mashinani haqiqiy egasi sotsa, so'rab bilib aytgan obzorimiz to'g'riroq bo'ladi deb o'ylayman. Shuning uchun maksimal harakat qilamiz, chunki to'g'ri avtomobillar ko'rsatishga qanchalik to'g'ri noto'g'ri ekanligini. Like, podpiska, obunasizlardan jonlaringiz olamiz. Bostizmi? O'rtoqlar, hozir mashina egalari ruxsat berdi. Hozir prosta 5-5 motorning ovozini eshitib ko'ramiz. Kaputni ochamiz hozir. Kaputni ochib turib, pedalni bosib ko'ramiz-da. Baydani 5-5 motorli katta avion dvigatellarni olgan paytimizda zirillab ishlab turardi, ishlashi yaxshi ishlayapti, soatda chiqish ishlab turibdi. Bunda adashmasam viqilib qilinmagan, prosta motorning ovozini qon. Mashinaning qimillashiga qaranglar. Mashinani qimillagan ko'rindimi? Ha? Zanjirda turibdi-da hozir bu motor. Meni qo'yib yubor deyapti. Yo, 5 bilagan ber. 5 bilagan. 32 ming. 32 ming. Qattiq yopmadim shekilli.